Uysun qadimiy yo'li bo'lsa, qadimqi Uysun davlati bilan Ko'san davlati orasidagi yo'lni ko'rsatadigan bo'lib, shimolda Ili Qozoq avtonom oblasti Tekes nahiyasining Qardala yezisi Cho'nqushday kentidan boshlanib, janubda Aqsu Bay nahiyasining Qiyir yezisi chorvachilik maydonidan qadimqi Ko'sangacha tutishidi. Umumiy uzunligi 130 kilometr bo'lib, Shota qadimiy yo'li Langta C liniyasi bilan qo'shilib, Shinjongning Dala ekspeditsiyasidagi 3 cho'ng liniya deb ataldi. Uysun qadimiy yo'li avtonom rayonlik madaniyat va sayohat nazorati qadimqi yo'l boyligini qazib Yipak yo'lini hikoyasini yaxshi so'zlashni cho'rida ratlab o'tirg'a chiqargan 10 Yipak yo'li qadimiy yo'lning biri hisoblandi. Uysun qadimiy yo'lning jo'grafiyalik aloyligi xatarlik. Shimolda Jo'ng'ar o'ymonligi, janubda Tarim o'ymonligi bor. U tarixda nurg'un ko'chman chorvachi millatlar cho'qim talashadigan go'har zamin bo'lib qolgan. Uysun qadimiy yo'lning butun yo'l manzarasi intayin go'zal bo'lib, butun yo'l liniyasida qarliq tog', yopishil yayloq, quyuq o'rmon, shiddatli iqlim manzaralarini uchratqil bo'ldi. Yana hamma kishi bir berishni orzu qilgan erishgulmu dal mush joyda. Ekran oldida siz Uysun qadimiy